1 santimetr kirdi, yana 2 santimetr kirdi. Общий 3 santimetrimiz kirib ketadi va qayerga o'rta qilamiz? Ha? Qaysiga? Ya'ni foraminning tilchasi bor, to'g'rimi? O'sha foraminga yetib boramiz. Foramin mandibularis. O'sha foraminni atrofida nima qilamiz? Va hosil qilamiz? Depo hosil qilamiz. Depo hosil qilganimizda qaysi nervimiz blokada bo'ladi? Qaysi? Infraalveolaris. Infraalveolaris, ya'ni alveolyar nervimiz blokada bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p, endi sizga savol. Bukalisimiz blokada bo'ladimi, yo'qmi? Ha? Blokada bo'lmaydi. Nimaga? Qaranglar. Mana bu joyni belgiladi. Ikkita protsessorlar birlashadigan joy nima deyiladi? Torus, to'g'rimi? Qaranglar. Mana shu zonada bizda 3 ta nervimiz nima qiladi? O'tadi. Ham bucalis, ham alveolaris, ham lingualis o'tadi. 3 ta nervimiz. Biz agar o'sha torusni oldiga depo qiladigan bo'lsak, unda ya'ni bir vaqtni o'zida nima 3 ta nervimiz blokada bo'ladi. To'g'rimi? 3 ta nervimiz bir vaqtni o'zida. Xo'p, tarusal anesteziyani farqini bilasizlar? Ha. Da. Endi qaranglar. Mana slayd tekshiradam. Ya'ni nima qildik biz? Tepa 8 bilan past 8 ni o'rtasini olgan. Endi nima qilasizlar? Tepa 8 bilan past 8 ni o'rtasini olasizlar. O'shandan sal teparoq qilasizlar. Tushunarlimi? Ya'ni ikkita okklyuzion yuzasini o'rtasini olib, o'sha o'rtasidan sal teparoq ignani kirgizamiz. O'shanda sizlarni ignanglar mana ko'rasizlar, foramin emas, nimaga to'g'ri keladi? Torusga, ya'ni sizlar ignani bunaqasiga emas, ignani ya'ni bunaqasiga kiritayotgan bo'lasizlar. Ko'rdinglarmi? Указатель, маркер, течение. Ko'rasizlar? Ya'ni ignamizni mandibulyarniy anesteziyaga qaraganda teparoq biz anesteziya qilamiz. Da. Teparoq qiladigan bo'lsa, endi bukalis ham o'chadi. Mana bizda torusimizni ko'rasizlar? Bu yerda tushundinglar? Ya'ni bizda tarusal anaqa anesteziyamizda ignamiz sal teparoq joylashadi. Tak, bundan tashqari bizda mana mentalniy, ya'ni anesteziya bor, pastki jag'iga qilinadi, tuberal, ya'ni anesteziya, intizial, anesteziya, palatinal anesteziya qilinadi. Tushunarli? Xo'p. Yo'qni o'zinglar o'qib olasizlar. Kitobga ham tashlab beraman. Xo'p. Endi qaranglar, sizlarga bitta mavzuni tushuntirib bermoqchiman, chunki ko'p holatda bo'ladi. Nima ekan? Hot molars deydi. Bilasizlar? Hot molars yoki горячий molar. Nima degani? Tasavvur qilinglar, mana sizlar hozir shogirdlikka tushgansizlar, to'g'rimi? Ustozinglar 7-8 ga chiqishdi. Sizlar ustozinglardan keyin nima qilasizlar? Qolasizlar. Soat 9 bo'lyapti. Kech payt klinikaga
bitta patsient keldi. To'g'risida patsient keldi. Patsient kelgandan keyin diagnozi pulpit. Da, diffuz pulpit. Da, ya'ni qulog'iga ham beryapti. Ya'ni pastki jag'da 6-tishida diffuz pulpit. To'g'risida soat 9da kirib keldi. Birinchidan nima qilgansizlar? Yo'q, diagnoz. Tushundinglar? Birinchilar qiynalasizlar diagnozdan. Ya nimaga? Chunki patsientimizni diffuz pulpitda aniq tishini ko'rsata olmaydi. To'g'risida? Aniq tishini ko'rsata olmaydi. Xo'p, mayli, uni boshqa leksiyalarda tushuntirib beraman. Ya'ni qanaqa qilib aniq diagnoz qo'yish kerakligini. Diffuz pulpitda nima qildinglar? Mayli, aniqladinglar. Pastki 6-tish. Nima qilasizlar? Qanaqa anesteziya qilasizlar? Ha? Nutripulpar qilasizlar sразу. Nima qilasizlar? Ha? To'g'ri savol sizga. Xo'p, bundan tashqari interligamentar qilasizlar, yana nima qilasizlar? Ha? Ya'ni infiltratsion anesteziya qilasizlar, da yana variantlar bor. Ta'sir qiladimi, yo'q? Mandibularis qildingiz. Bukalis, ya'ni nuch tomonidan infiltratsion anesteziya qildingiz. Da, interligamentar anesteziya qildingiz. Lekin baribir ham ta'sir qilmadi. Nima qilamiz? Ha? Pulpani o'ziga? Endi sizga savol. Nimaga anesteziyamiz ta'sir qilmayapti? Yo'q, bizda pulpit. Qaranglar. Bitta narsa bor. Bizda diffuz pulpit to'g'rimi? Diffuz pulpit bizda bu yallig'lanish prosesi, to'g'rimi? Yallig'lanish prosesi hisoblanadi. Yallig'lanish prosesida bizda nimalar ishlab chiqariladi? Ha? Yallig'lanish mediatorlar. Tushunarli? Ya'ni bizda yallig'lanish mediatorlarimiz bor. Yallig'lanish mediatorlar bilasizlar nima qiladi? Nima qiladi ular? Ha? Da. Tushunarli? Tushunarli bo'ldi? Eshitdinglarmi nima deganim? Ya'ni qaranglar, bizda diffuz pulpit, yallig'lanish prosesida bizda yallig'lanish mediatorlar ishlab chiqariladi. Yallig'lanish mediatorlarimizni qon tomir devorlariga ta'sir qiladi va qon tomirlar nima qiladi? Bizda kengayadi. Qon tomirlar kengaysa yaxshimi yo'qmi bizga? Ha? Yomon. Nimaga? Chunki bizga qilgan anesteziyamiz nima qiladi? Ya'ni
biza qilgan anesteziyamiz tez qonga so'rilib ketadi. Tushundinglar? Даже bizani anestetikimizdan tarkibidagi adrenalinimizni kuchi yetmaydi. Tushunasizlar? Xo'p. Shuning uchun nima qilishimiz kerak? Qaranglar. Agar sizlarga pasient diffuz pulpit bilan kelsa, nima qilasizlar? Yigirma minutga ibuprofen dorini berasizlar. 400 milligram. Dastlab 400 milligram berasizlar. Bu nimaga kerak?